Assalomu alaykum. Mana bugun biz havo sovuq bo'lishiga qaramasdan Grand ta'lim Zangiota filiali o'quvchilari bilan Toshkent shahrida joylashgan ustozimiz Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlarining jome masjidlariga keldik. Bu yerda masjid ichida joylashgan kutubxonaga kirdik. Kutubxonada ustozimiz Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlarining kitoblarini ko'rib o'qib ko'rdik. Keyin esa masjid ichiga kirib, bu yerda ustozlarimiz masjidda bo'ladigan amallar haqida, juma kuni bo'ladigan amallar haqida o'quvchilarimizga ma'lumot berib o'tishdi. Endi inshaalloh bu yerdan chiqib Hazrati Imom, ya'ni Hazrati Imom majmuasiga boramiz. Biz u yerdan chiqib Hazrati Imom majmuasiga yo'l oldik. U yerdan chiqib barcha o'quvchilar juda ham katta taassurotlar bilan qaytishdi. Biz Grand ta'lim nodavlat ta'lim markaziga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz.